Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz qurilish materiallari buyumlari fanidan navbatdagi video onlayn darsimizni davom etamiz. Bugun biz sizlar bilan 6-chi model, ya'ni beton uning xossalariga tegishli 9-chi mavzu, maxsus betonlar mavzusini ko'rib chiqamiz. Shu mavzu bo'yicha 3 ta rejani o'z ichiga qamrab olgan, ya'ni birinchisi og'irlik to'ldirish asosidagi betonlar, ikkinchi yengil betonlar, uchinchi betonning maxsus turlari va tayanch iboralar. Yengil betonlar, kubik beton, gaza beton, polistirol beton, vermikulit beton, arbalet beton, maxsus betonlar, gidrotexnik betonlar, yo'l va aerodrom betonlar ko'rib chiqamiz. Yengil beton komponentlari, yengil betonlar tayyorlashda bog'lovchi sifatida oddiy va tez qotuvchi portland sement, shlakli portland sement va boshqalar ishlatilishi mumkin. To'ldirgich sifatida tabiiy va sun'iy g'ovak tosh materiallar, issiqlik izolyatsiyasi va konstruktiv issiqlik izolyatsiyasi yengil betonlar bo'yicha organik to'ldirgichlar ham ishlatiladi. Organik to'ldirgichlar yog'och, g'o'za poya, kanop poyasi kabi o'simliklar dunyosi chiqindilari asosida va pinopolistirol, pinopoliuretan kabi polimer modellar asosida tayyorlanishi mumkin. Organik yengil to'ldirgichlar, tabiiy yengil to'ldirgichlar, PEMZ, vulkanik tuf, chig'anoqli g'ovak tosh va boshqa yengil tabiiy toshlardan maydalab va ilab olinadi. Sun'iy yengil to'ldirgichlar 2 xil usulda tayyorlanadi. Birinchisi, mineral xomashyolarini maxsus texnologiya asosida termik ishlov berib tayyorlanadi. Ikkinchisi esa sanoat chiqindisida bo'lgan yoqilg'i shlaklari va kulli tashlandi, metallurgiya shlaklari va boshqalarini qayta ishlab granula holatda olinadi. Beton qorishmasida kub shaklidagi namunalar tayyorlanib, zichligi, mustahkamligi, sement sarfiga bog'liqligi grafiklari quriladi va shu grafiklar zaminida yengil betonning optimal tarkibi aniqlanadi. Yengil betonlarning sifatini mustahkamligi bo'yicha klasslar va o'rtacha zichligi bo'yicha markalar belgilaydi. Zichlashtirilgan yengil beton siqilishdagi mustahkamlik chegarasi megapaskalda, ya'ni B2.5 dan B40 klasslarda. Cho'zilishdagi mustahkamlik chegarasiga nisbatan esa B0.8 dan B3.2 klasslarda bo'ladi. Yengil betonlar ishlatilishi hozirga ko'ra quyidagi guruhlarga bo'linadi. O'rtacha zichligi 1400-1800 kg/m³ bo'lgan konstruksion, o'rtacha zichligi 800-1400 kg/m³ bo'lgan konstruksion issiqlik izolyatsiyasi va 8 kg/m³gacha o'rtacha zichlikdagi issiqlik izolyatsiyasi. Issiqlik izolyatsiyasi betonlar B035, B075 va B1 klasslarda bo'ladi. Yengil betonlar klasslarga bo'linmasdan siqilishdagi mustahkamligi kilogram tasm santimetr kvadratga nisbatan M35 dan M500 markalarda bo'ladi. Yengil betonlar quruq holatda o'rtacha zichligi kilogram tasm metr kubga ko'ra D800 dan D2000 markalarga bo'linadi. Yengil betonlar tayyorlashda keramzit, aglaparit bilan birgalikda ko'pchitilgan perlit, vermikulit, shungezit, kamparit kabi g'ovak to'ldirgichlar ishlatiladi. Ko'pchitilgan perlit tarkibida kimyoviy bog'langan suv bo'lgan shisha simon vulkanik jinslar perlit 950 va 1200 gradus haroratda pishirib olinadi. Pishirish jarayonida perlitning hajmi 10-20 marta oshib ketadi. Ko'rib o'tirganimizdek bu rasmda ya'ni vermikulit beton, gaza beton, arbalet beton va polistirol beton ko'rsatib o'tilgan. Gaza beton va gaz silikat betonlari gaz hosil qiluvchi modellar sifatida mahalliy sanoat chiqindilari to'ldiruvchi sifatida alyuminiy kukuni foydalanildi. Gazabeton ishlab chiqarishda tarkibida 82% alyuminiy o'lim va mayinlik darajasi 5000-6000 cm²/g bo'lgan PAK-3 yoki PAK-4 gaz hosil qiluvchi ishlatiladi. Alyuminiy kukun miqdori gazabetonning zichligiga bog'liq bo'lib 0,125 dan 0,10 kg/m³ tashkil qiladi. Gazabeton uchun xomashyo materiallar, ya'ni sement, natriy sulfat, qum, alyuminiy kukun va pastasi ko'rib turgandek mana tarozida tortilgan zichligi, ya'ni 620, 650, 680, ya'ni 1 metr kubda 680 kg/m³ bo'ladi. Vermikulit beton, ko'pchitilgan vermikulit tabiiy tog' jinsi vermikulitning 900-1100 gradus haroratda pishirib, ko'pchitish yo'li bilan olinadi. Bunday to'ldiruvchilarning hajmi termik ishlov berish paytidan 10-20 barobar kattarishi natijasida uyma zichligi juda kichik bo'ladi. Ko'pchitilgan vermikulitning o'rtacha zichligi donador zarrachalarining uchanlariga bog'liq bo'lib, 80 dan 200 kg/m³gacha bo'ladi. Issiqlik o'tkazuvchanligi esa 0,105 dan 0,9 Wt/m³/gradus. Ko'pchitilgan vermikulitning donador uchanlariga ko'ra 2 fraksiya bo'ladi. Mayda 0,115 dan 0,25 dan 3 mm gacha va yiriga 3 dan 10 15 mm bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana bu rasmda vermikulitning ko'pchitilgan varianti. Mana vermikulit betonchi xomashyo materiallari, suv, sement, vermikulit granulalari. Mana tarozida zichliklari ko'rsatib o'tilgan.
Karbonit ısırık izolasyonu materyalinin karakteristikası. Karbonit lotunca arvodarat ve direkçeli tostoş kuruluş materyali yengil bitonun bir türü. Organik tuzdurucular maydalangan kamış, kanop, uza boya, gürüç kıpladı ve şu kabı çıkandılar boğuluş, patlan simet, şilak işgörlü boğuluş ve boşlar ve sudan tayorlanadı. Karbonit biton için homoşu materyalleri, su, jetki siklo, kuşumca, simet, hamda bana kışla ucayı çıkandılar uza boyası, yok ki gürüç kıpladı. Yoki qamish bo'yasidan ishlab chiqariladi. Namunalarni gidrolik pressda sinash, ya'ni mana namunalar qo'yilgan, mana buni gidrolik pressda sinalganligidagi holati. Arbalet betondan qurilayotgan uylar mana ko'rib o'tirishimiz mumkin rasmda. Polistirol beton uchun xomashyo materiallari, suv, sement, polistirol granulalar va mana tarozda to'g'ratilgan zichliklari. Gidrotermik betonlar, gidrotermik beton doimo suvli muhitda ishlaydigan beton va beton konstruksiya tayyorlashda mo'ljallangan bo'lib, mustahkamligi, suv o'tkazmasligi, kirishi, agressiv muhitlarga chidamligi va issiqlik ajratish bo'yicha talablarga qat'iy javob berishi shart. Yo'l va aerodrom qoplamalari betoni. Avtomobil yo'llari va aerodrom qoplamalari murakkab atmosfera sharoitida ishlatiladi. Ular doimo yog'in-sochin, muzlash va erish ta'sirida bo'ladi. Quruq issiq iqlim sharoitida bo'lgan markaziy osiyo mamlakatlarida yo'l betonlariga yuqori haroratdan hosil bo'ladigan ichki zo'riqishdan ham salbiy ta'sir etadi. Kislota bardosh beton. Kislota bardosh beton suyuq shishaga polimer qo'shib olingan bog'lovchi, kukun to'ldirgich, qotiruvchi va mayda va yirik to'ldirgich asosida tayyorlanadi. Kislotaga chidamli kukun to'ldirgichlar toza kvarts qumi, andezit, bazalt, diabaz va shu kabilar asosida olinadi. Suyuq shishani qotirish uchun kremnaftorli natriy qo'shiladi. To'ldirgich sifatida kvarts qumi, granit, andezit, kvartsit kabi kislotaga chidamli chaq toshlarni ishlatiladi. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Quyidagi nazariy savollarni sizlarga savol tariqasida beraman va shu savollarni o'qib o'rganib, quyidagi foydalangan adabiyotlardan o'qib o'rganib javob topishingiz mumkin. Keyingi video onlayn darsimizga ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.